Assalomu alaykum. Keldim. Yotur, bolam. Xijolat bo'lmang. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz, o'g'lim. Tinchmisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshi bo'lib qoldingizmi? Xudoga shukr. Uydagilar tinchmi? Rahmat. Ha, rahmat qizim. Ilohim umringizdan baraka topsin. Arzimaydi. Yarim soatcha o'rningizdan qo'zg'almay turing. Xo'p qizim, xo'p. Mayli, men bora qolay. Xo'p, aytganingizdek qilaman. Mayli, rahmat qizim. Yaxshi yetib oling. Opa, yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Xudoga shukr, yaxshiman. Qo'shnimiz, Rahimaxonning qizlari. Ukollarimga kelib qilib turibdi. Ilohim umridan baraka topsin. Men hozir Nasibani ko'rdim. Sal kayfiyati yo'qmi? Ha, haydab yuborgandim. Aytganimni qilmagani uchun. Siz parvo qilmang. Nasiba o'zi shunaqa. O'zi ketar yor-yor, o'zi kelar yor-yorlardan. Ha. Ukalaringiz yaxshimi? Adolatxon, Bahodirjon. Olib kelmay qo'ydingiz. Yaxshi yurishibdimi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Ularni har kuni maktabda darsi bor. Maktabda bo'lishadi o'shanga. Ha, o'qishsin. O'qishsin. Yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh bilan barobar. To'g'ri. Shu nasibaga ham oliygohga topshir. O'qishingni davom etir deb necha marotaba aytdim. Yo'q. Maktabni arang tugatdi-yu, o'zini bilganidan qolmadi. Haliga aytishadi-yu, bosh bo'lmasa, bo'yin ne darkor deb. To'g'ri, o'g'lim. To'g'ri. Ha, o'zingiz qayerni bitirgansiz? Ha, men psixologiyani bitirganman. Ha. Psixologman deng. Shunaqa. Ha, yaxshi. Hali unchalik tajribaga ega emasman. Sizlarning ishingiz ham qiyin. Insonlarni o'rganishda, o'g'lim. Ha. To'g'ri, bizning ishimizda ko'proq kuzatiladi. Insonlarni kuzatamiz ko'proq. Ayting-chi, Azamajon. Bitta odamda 5-6 ta xarakter bo'lishi mumkinmi? Ha, albatta. Bizga bunday insonlarni odatda kuzatish juda qiziq. Men uchun esa juda qiyin. Qiyin bo'lib qoldi.
Assalomu alaykum. Men keldim. Va alaykum assalom. Ha? Yuzsizgina qizi. Men aytganlarimni qildingmi? Albatta, oyi. Qachon men siz aytganingizni qilmaganman? Mana. Bu sizga. Bu meni nomimdan. Arzimagan bo'lsa ham, ko'p o'rinda ko'rasiz endi. Nimalar deyapsiz? Meni nomimdan oling. Arzimasa ham, oling o'g'lim. Oling, oling. Sizni deb uydan haydalib ketishni xohlamayman. Shuning uchun olavering. Haligi. А, ой. Ой. Ассалому алейкум. Шанель, ма? Хиде, жудеям откер екен. Хафа бомей. Хазыл кеш. Йоқым тойма. Бүгін вақтыз барма? Іштен кейін дейма? Бар. Мені кейсі йоқты. Кирин. Ассалому алейкум, Шокир ака. Ха, сиз келдингизми? Кел отур. Азиза. Азиза. Азиза? Нима бола? Кулагың там битганми? Ҳаммайли. Сени чақиришимдан мақсад Гап, насиба ҳақида. Кенайимми? Одамин халиям кузатяптими? Йўқ, онаси касалхонага тушгандан кейин керак эмас деганингизга мен ҳам кузаттирмай қўйдим. Нима гап ўзи тинчликми? Тинчликка ўхшамайапти. У энди ўғлим билан топишиб олганга ўхшайди. Ўғлингиз билан? Ҳа. У азаматни қаердан топибди? Bilmayman. Mana, rasmiy ham bor. Azamat. Bu yoqda Bahodir bilan adolat ham bor-ku. Mana shu menga tinchlik bermayapti. Ular birga o'tirishdi. O'sha sen orqasidan qo'ygan odamingga ayt. Surishtirsin. Ular qachon topishgan Nasiba bilan Azamat? Qachondan biri tanish? Nima qilishyapti? Nima bilan shug'ullanishyapti? Bugundan boshlab ularni izlab qolmasin. Kerak bo'lsa, o'zing ham orqasidan kuzat. Tushundingmi? Xo'p, mayli. Tushundim, bo'pti. Mana. Mana. Ana. Hozir ko'tarib uraman, bobo sizni. Qani, qani. Hozir ko'tarib urarmiz. Mana. Keling, yaqin kela qoling. Yiqilganda urushmaydi. Gromlik qilyapsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Qara, sen uryapsan. Ur mana, hoppa. Hop, qani ko'raylik-chi. To'xtab turing, men ham urib olay. Bo'ldi mana, hop, hop, to'xtadim, to'xtadim mana. Mana. Hop. Urom qilyapsiz. Xo'jayin. Sizni telefonda so'rashyapti. Kim ekan? Bilmadim, so'rashyapti. Allo. Assalomu alaykum, og'a. Junus chaqsimi? Eson omonmisiz?
Bormisiz Olmas og'a? Rahmat, rahmat, rahmat. Yaqinda qutulib chiqdim. Hammasi ortda qolgan bo'lsin, Xudo xolasa. Yaxshi, yaxshi. Olmas og'a. Biz ishimiz bo'lyapti. Ha, yaxshi. Unda yaxshi. Inimni yuboraman. Bo'la qoling, bobo. Xo'pmi? O'zing mehmon bo'pti. Kutib olaman. Bo'pti, sog' bo'l. Hammalarga salom ayt. Bobo? Siz hozir qanday tilda gaplashdingiz? Qozoq tilida. Siz qozoq tilini bilasizmi? Bo'lmasam-chi, bilaman. Unda menga ham o'rgatib qo'ying. Xo'p, og'a, xo'p. Og'a degani nima degani? Qozoqlarda o'zidan kattani og'a deydi. O'zidan kichkinani ina deydi. Alisher og'a. Aynim. Voy, siz ham qozoq tilini bilasizmi? Yo, men bilmayman. Yaqinda bobom menga qozoq tilini o'rgatdilar. Men sizga o'rgatib qo'yaman. Xo'p. Rahmat senga. Karimjon. Onani og'a demaydi. Unda nima deyshadi? Sen hozir borib onangga qarab kelgin. Xo'p bo'ladi bobojon. Keyin o'rgatib. Xo'p. Bora qol. Alisher. Labbay. Mol yo'lga chiqibdi. Tushundi. Shokra aka. Bu qiz bilan qanday tanishib qolgansiz o'zi? Nasiba bilanmi? Ha. Buni tarix o'zim. Uni ovozi juda ajoyib edi. Qonida bordi. Onasi o'yinchi bo'lgan ekan. Qara. Meyitga ishlar qilyapsanmi? Ha, qilyapman. Boya ketganimchi, bo'ldimi? U ham bo'lib qoldi. Agar biror yordam kerak bo'lsa, menga aloqaga chiq. Men o'zim hammasini aniqlab beraman. Xo'p.
Tinchlikmi? Meni ishim chiqib qoldi ozgina. Sen nimami? Yusupbekka tashab qo'y. Yomg'irda qolib ketmasinlar, xo'pmi? Mayli, men ketdim, ertaga gaplashamiz. Xo'p. Uyga ketamiz endi. Ketamizmi? Yo'lda bir joyga kirib o'tamiz. Xo'p, xo'p, yuraqo. Yuring. Taksi. O'tiring. Yo, rahmat. O'tiring, o'tiring. O'zim. Yomg'irda qolib ketdingiz. Uyingizga olib qo'yaman. Rahmat. Qo'rqmang, o'tiring. Chaqmoq chaqib yomg'irda qolib ketdik. Nima? Chaqmoq? Chaqmoqdan qo'rqaman. Avval o'tira qoling. Rahmat. Juda yiqib ketibsiz-ku. Chaqmoqdan qo'rqaman. Shuning uchun o'tirdim. Nima qo'rqasiz chaqmoqdan? Yoshligimdan. Yo'q, ovozingiz juda yoqimli ekan. Qayerda o'qigansiz? Hech qayerda. Tug'ma istidoding? Shunaqa. Uyingiz qaysi tarafda? Shu yaqin atrofda. Svetofordan chapga yuramiz. Qaysi? Mana shu svetofordami? Ha. Xo'p. Qo'rqmang, uyingizga olib qo'yaman. Rahmat. Shundan keyin ovozini har kuni eshitdim. O'zini esa har kuni ko'rgim kelardi. Shuni sevgi desa kerak-da, aziz. Bilmadim. Shunaqa bo'lsa kerakdir-da. Biz sevgini bahori bilan shodlanib yurdik. Ammo keyin bilsak, uni qishi saratoni ham bor ekan. Keyin u zang'ar borim mishilib chet elga qochib ketdi. Malika opammi? Ha. Endi qutuldim. Qulog'im tinchidi deb turganimda hech qancha vaqt o'tmay u yana paydo bo'ldi. Shundan keyin u mendan faqat pul talab qiladigan bo'lib qoldi. Lekin nega siz undan qutula olmadingiz? Chunki u men haqimda hamma narsadan xabardor bo'lgan ikkinchi odam edi. Gap bu yoqda deng. Ha, afsuski shunday. Birinchi odam esa o'g'lingiz. Ha. O'g'limdan-ku ko'nglim to'q bo'lgan. Lekin undan har doim cho'chib yurganman. Nasibachi, keyin u nima bo'ldi? U parishtadek qiz edi. Sodda. Men undan doim foydalanardim. U ham menga ishonardi. Lekin men niyatim ham yaxshi edi. Biz nikohdan ham o'tmoqchi edik. Biz baxtli yashamoqchi edik. Ammo men bunga haqli emasligimni o'sha kundayoq sezganman. U ham meni o'sha kundan keyin kechira olmadi. Qaysi kuni? Buni bilishing shart emas. Mayli, Shokir aka, unda men boray. Ha, mayli. Nasibani ko'zdan qochirmaymiz. Siz xavotir olmang.
Rahmat. Bo'pti, xayr. Shoshma. Mirzaga qilyapti. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Rizik. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingizchi? Ha, rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Yomon emas, shukr. Shokir boy. Mol yo'lga chiqibdi. Qachon? Kecha kechqurun, tayyor turinglar. Xo'p, tushunarli. Harakatingizni qilib qo'ying. Bo'ldi. Aytganimdek bo'lish kerak bu ishlar, tushunarli. Tushundim, tushundim. Aziz, mol yo'lga chiqibdi. 3 kunda Qozoqqa kirib kelar ekan. Yo'q, e? Ha. 3 kundan keyin Sardor bilan anov yigit bor-ku. Ikkalasi Qozoqdan borib, molni kutib olishsin. U yigit deganingiz kim? Qodir. Shu yerda ishlaydi. Suyagi mehnatda qotgan bola. Molni chegaradan o'sha olib o'tadi. Og'zi bo'shlardan emasmish qilib? Og'zi-ku butun bola, lekin o'zi biroz ketmonda. Ish qilib, bolangizni ketmon uchsin-da, xo'jayin. Sen o'zing uddalaysanmi? Urinib ko'raman. Biror korxol yuz bergudek bo'lsa, yana 4-5 yil o'tirib chiqaman. Nafasing bormagan joyim emas-ku. Sovuq gaplaringni bo'ldi qil. Sen menga hali keraksan, Alisher. Demak, qo'lga tushishga haqqim yo'q ekan-da. Yo'q. Unda Shokir akani ko'p intizor qilmaylik. Shokir akani qo'ymaysan. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qayerga amaki? O'zim xonamga. Voy. Voy voy, to'xtang. To'xtang, mumkin emas. Amaki, axir mumkin emas. Shokir Murodovich o'zlari so'ramasdan. Xotam aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen borib uyda gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Salomat. Va alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Keling. Charchaman, yuribsanmi? Salomatmisan? Rahmat. Azizaxon. Ha? Ha? Siz hali ham bizda ishlayotgan bo'lsangiz, marhamat qilib ikkita kofe olib kiring. Aha, xo'p bo'ladi. Kofeingni boshimga uraman. Achchiq qilib ko'k choy olib kel. Aha, xo'p bo'ladi. Baraka top. Xotam aka, qani, o'tiring. Qayerga? Siz xohlagan joyingizga o'tirishingiz mumkin. Men senga o'xshab xohlagan joyimga o'tirishga o'rganmaganman. Xotam aka, menda hali ham alamzada bo'lib yurishsiman. Xo'p, seni sen alamzada bo'lishga arzimaysan. Kechirasiz, ko'k choyimiz qolmabdi. Bo'lmasam qora choy olib keling. Qo'y, keragi yo'q. Qo'y bir qizim. Xo'p bo'ladi. Keling, Xotam aka, xizmat. Xullas, mudoga o'tsak, kelishimdan maqsad navaram bu yil o'qishni tamomladi. Ishga olasanmi? Endi men sizga aytsam, qo'rqyapsanmi? Qo'rqma. Biz senga o'xshab kasbga xiyonat qilmaymiz. Navaramga kelsak, bekor yurmasin. Biror bir ishni o'rgansin deyman-da. Bilasizmi? Hozir bizda ish o'rni sal
Mamoraq. Yil boshida ko'proq yoshlarni ishga jalb qildik. Pensionerlarni pensiyaga chiqardik. Shunga biroz o'ylanib turibman. Balkim bir oyladan keyin xabarlashsak. O'zimdan shunday bo'lsa kerak deb o'ylandim. Ha, mayli. Shunday katta zavodingda bir piyola ko'k choy topilmadi-yu, butun boshli ish joyi topilarmidi? Xotam aka, meni to'g'ri tushuning. Mayli. Mayli. Qiynama o'zingni. Sharoitingga qara. Omon bo'l. To'xtay. Xotam aka. Mayli. Nabirizi keyingi hafta oldimga yuboring. Yuboraman. Albatta yuboraman. Faqat seni oldinga emas. Qodir, direktor sen tez-tez yo'q degan bo'lib qoldi. Qodir? Direktor deyman. Nima? Direktor sen tez-tez yo'q degan bo'lib qoldi. Tinchlikmi? Ha, kelasi hafta Qozog'istonga borib kelar ekanman. Tovarga. Qanaqa tovar? Shu zavodga. Zavodga? Ha. Ha, zavodda bizda hamma mahsulotlar o'zimizda ishlab chiqariladi-yu, hatto dastgohlar ham. Chet eldan yana qanaqa tovar keladi? Qodir. Men uchun zavodimizdagi hamma ma'lumotlar faqat shubha va gumonlardan iborat. Bilding? U haqda haligacha aniq bir fikrga ega bo'lmagan inson bor. Sen uni kimligini bilasanmi? Kim u? Bilmaysan. Bu Shokir aka. Uning menga nima aloqasi bor? U direktor. Ish qilib senga uni aloqasi bo'lmasin-da. Shokir aka, bugungi kelgan chol kim edi? Shunchaki u alam zada. Senga o'rganib qolman. Bir soat ko'rmasam, bir kun ko'rmagandek bo'lib yuraman. Uni o'rganib qolmang. Xullas, biz chegaradan molni eson-omon olib o'tsak bo'ldi, og'ayna. U bola emas. U haqiqiy erkak.